Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videolik Urganch shahri Daryo Talyanda 5 qavatli binomizda 5 qavatida yangi ta'mirlangan 3 xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Faqat ijara, obunachilar. Yaqinda sotib olindi. Bizimizni kanalda, Uber kanalida endi shuni ijara xo'jayiga. 3 xona chiroyli o'tilgan ekan. O'zi maziyat. Xullas, rakoyna zonamiz. Obunachilarimiz, bu yerimizda oppoq gilamlar, необычный ramkali bu yerda remont etilgan ekan. Xullas, обои bilan fon kombinatsiya. To'g'ri, прихожка zona, o'ng tarafimizda oshxona, санузел larimiz. Yana koridorlarimiz, санузел larni qarang. Dumi keng tushgan ekan. Saldo firmani yep-yangi kir mashina bor bu yerda yana. Invertor motor 6 kilo Koko firmani mazisidan unitazi. Vannamiz bu yerda yana bir o'nlik radiatorlar penoplast dekoratsiyada qo'yilib o'tilgan ekan. Oyoq tayyorlarimiz 60-60 qolib keldi. Eshiklarimiz MDF eshik. Ijara beraman deydigan obunachilarimiz ishonchli insonlarni qo'yganlarimiz afzal deymiz. Oshxonamiz, холодильник imiz, мойка miz, кухонный вытяжка, gaz plita, двухконтурный котёл lar ega. Lokatsiyalarimiz, obunachilar, yana Daritalni ko'chasi ko'rishlar mumkin. Yomg'ir yog'jak bo'lib turibdi, yog'sa havomni tozalanadi. Xullas, narxini ekranda yozib qoldiramiz, hozir mulk egasi bilan qo'yishni maslahatlashib turibmiz, xullas. Benimiz endi прихожка miz, o'ng tarafimizda katta mehmonxona, спальня miz. Bu прихожка ni ham yana свет larni qo'yib, банька, санька, xullas, garderob desak ham bo'ladi. Вагончик asi o'tilgan ekan. Bu endi mehmonxonamiz. Balkon ochilgan, bir erkak o'rnatib, ikkita oynasi, radiatorlari, konditsionerlarimiz, televizorlarimiz bor ekan. Eng qimmat remont bu trend. Hozir ham qimmat bu ganch trend. O'yma ganch o'ta qimmat qo'l mehnati. Endiki navbat bir xona yuzi ikki, bu uchinchi xona. Verandam bor, balkon ham bor. Bu дом lar dum mustahkam qurilgan ekan. Endi yana verandamiz. Obunachilarimiz, joyimiz ma'qul bo'lsa, bemalol bog'lansa, kelasiz, o'zlaringiz bilan savdolashamiz. Rieltor xizmati alohida, o'zlaringiz kelib savdo qilaverasiz. Lokatsiya yana bir eslataman. Dorital savdo majmuasi, Qodim Tuyoq. Asosan murojaat uchun telefon eslaman 99 074 46 41, 91 423 06 06 aloqa chiqasa. Har doimgi sotib berish, ijara qo'yib berish, har doimgi xizmatdan asosiysi sog'lik, omonlik bo'lsin. Sog' bo'linglar.